Assalomu alaykum, aziz kanalimiz obunachilari. Limon Plus kanaliga xush kelibsizlar. Kanalimizda yana biz bilan birga ekanligingizdan va videolarimizni qiziqish va ishtiyoq bilan kuzatib borayotganingizdan bag'oyatda xursandmiz. Agar kanalimizga birinchi bora kirib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqcha va like tugmalarini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Sababi yangi qo'yib borayotgan eng so'nggi modadagi liboslarni kuzatib borishingiz mumkin. Bugungi videomizda biz sizlarga yangi fasondagi, so'nggi modadagi zamonaviy qilib tikilgan chiroyli liboslarni taqdim etyapmiz. Ushbu taqdim etilayotgan liboslar sotuvda bor. Bularning narxi va razmerlari bilan tanishish uchun описание da Telegram ссылка mni qoldirganman. Har bir videoni kommentariyasining boshida ham Telegram ссылка mni joylab boryapman. Ushbu ссылка orqali kirib, liboslarni razmer va narxlari bilan ko'rishingiz va o'zingizga yoqqan, tanlagan libosingizga buyurtma berishingiz mumkin. Ekranda Instagram, Telegram sahifalarimizni ham nomlarini yozib qoldirib boryapman. Ushbu sahifalarimizga ham obuna bo'lib qo'llab-quvvatlasangiz juda xursand bo'lardik. Sababi liboslarni nafaqat Telegram kanalimizga, YouTube kanalimizga, balki Instagram kanallarimizga ham razmer va narxlar bilan joylab boramiz. Bemalol xohlagan sahifangiz orqali kuzatib borishingiz va buyurtma berishingiz mumkin. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz o'z biznesingiz, do'kon yoki magaziningizni reklama qildirish istagida bo'lsangiz, biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videoni tomosha qilishingiz mumkin. Har rangda quvonch, har qadamda nur afshon, har nafasda yangi hayot. Qalbingga aqin sen bilan birga, Malinida har kuni yangi qadam. Dedim, bu sening vaqting, Malini bilan yashna, yona. Malini orzu va moda, Har bir qadamda baxt senga. O'zbekiston bo'ylab yo'lladi, Malini sening orzu yo'ling. Malini qalbingdan qalbingdan tanlaydi. Malini. Malini qalbing tanlaydi. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.